Assalomu alaykum, kanal ko'ruvchilari. Bugun biz qaytadan Jak Mebelga keldik. Bu yoqda minekey ishga remontlar bo'lib жатыр. Xudo xohlasa, Jak Mebel ulkayajaq deydi. Xudo xohlasa, одежда менен толық видеолар шығарамыз. Таза мебельдер келді дейді. Сондай ординарный мебельдер хаммесинен болады. Көп адам манзилди түшүнбөй аткан экен, манзилди силерге анық һәм тынық таныстырамыз. Бул жакта минекей 16 этаж бар, Туркшоп бар. Ошо кармашкадан келе бересиздер. Бул жактан 16 не дейміз, Домалақ базарға кіріп келе бересіз. Мінекей, Джак Мебель іште одеждам өзі тыйып тұрыпты. Мінекей, таза машина алған екен, оң болсын дейміз оған. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам, Мұхаммеджан, денсаулықтарың жақсы ма? Іштерің аман ба? Ал ассалауму алейкум, Мұхаммед Нүкүс подписчиклері. Ал сілерді сол не қылдейміз? Кіріп жатқан сол байрамлар менен, Құдай қаласа, Құрбан айт байрамы бар алдымызда. Не қылдейміз, Мұхаммед, клиенттерге бастан бір түсіндіріп өтейік. Өткен апта 10 күндік скидка жариялаған едік, білесің бе? Ал сон бүгін сен ұзартпай салып жібер. Скидкамыздың таусылуына 3 күн қалды, достар. 3 күн. 3 күн қалды, иә? Соған асығып тезірек келмесеңдер, енді қайда үлгере алмай қаласыздар. Уже мебельдің суммалары көтерілетін уақытлар келіп бастап жатыпты. Соның үшін міне таныстырып өтеміз. Қара, Мұхаммед, бұл уголокларымыз скидкеде қазір. Столы менен екі отырғышы болады. Размері 2 метрге 1,60. Астылар ашылады, мынандай зат салынады. Не? Ценасы, Мұхаммед, 2 миллион сом стол менен. 2 миллион сом. Жа скидкамызде қазір 3 күндік скидка деп айтайық енді бұны. Қай, кел, кел. Оператор, кел. Бұл спальныйымызге қазір бұл 15 миллион 800-ден сатылған Tesla моделіміз, ең кейінгі соңғы модельдер, эксцентрик шурупларда қатырылады. Кромклер ПВХ, доводчик тартпалары бар, механизмі. Шкафлар 6 есікli, корсет айналардан, айналар егілген, матрас ортопедический, 5 жыл гарантиясы бар. Бұны скидка бағада, Мұхаммеджан, 10 миллион 590, 10 миллион 500, 10 миллион 899-дан сатылған екен да бұл. 3 күндік скидкеде бұны 10 миллион 800-ден алсаңыз болады, достар. 10 миллион 800-ден. 10 миллион Матрас 800. ортопедический, 5 миллион скидка. Ал кімге керек болса, асығып қалың. Бұл 10-29 комплектіміз 16 миллион 800-ден сатылған спальныйымыз. Қазір скидкеде 3 күндік 12 миллион 800-ден асығып қалса болады. Бұларға нелер кіреді? Шейстері кіреді, 4 тартпалы, трюмосы, айналар жанатын қилы, и алдында отыратын софа. Ішін ашып жібереміз, оператор, софаны. И кроваты, кроватының астам ашылатын болады, механизмі бар. 6 есіктен тұратын шкаф, шкафларының тұяқлары, нелер, ручкалары 1 метрлік, һәм де сейфлары бар. Һәм, достар, бұның баслары вообще мягкий қилы, кәдімгі палька қабық сабық емес. Үш түрлі светте жанады мынандай болып. Матрасымыз ортопедический, 5 жыл гарантиясы бар. Ең скидка бағаларда сатылып жатырыпты. Кімге керек болса, хабарласса бұларды. Бұлар 16 миллион 800 мың спальныйымыз қазір 3 күндік скидкеде асығып қалсын 12 миллион 800-ден, достар, 12 миллион 800-ден. Ана бала сандық отдельно болады ғой? Ол сандық ішінде емес ешқайсында. Ке. Мына тұрған диван кресломыз үшеулік болады. Бұлар һәм кафелерге, нелерге арналған 5,5 миллионнан. 5,5 миллион. Ке. Сен келгенде уголок бар ма еді, жоқ па еді, Мұхаммед? Уголок. Таусылып еді, иә? Таусылып еді, басқасы бар шығар. Мынау- Ағы бар еді, иә? Мынау кейінгі вариантлар мебельный цветте, размері 2-де 30-ға 3-те 30 деген. Һәм отыратын екі отырғыш һәм ішіне кіреді. Мінекей, виска барса деп отыра бересің ада. Міне, конкретный қилы, качестволары зор. Скидкеде бұлар, Мұхаммед, басқа жерде крупи продай дегендер бар ғой, ана инстаграмда шыға беретін. Соларды 6 миллион сомға қойыпты да пайдаланған. Бізде клиентлеріміз үшін сол пайдаланбаған пакет салапандағысын, адам отырмаған. 5,5 миллион сом қылып берейік. 5,5 миллион сом. Бірақ Нүкістің ішіне доставка болады, районларға доставка болмайды. Неге десек, азғантай сумма қойып сатылып тұрыпты. Кімге керек болса, хабарласасыздар. Сонда уголокларымыздың разный цветныйлары бар. Ана пуфикларын көрсетіп жіберіңіз. Жасыл десеңіз жасыл, ақ десеңіз ақ, сондай мокрый десеңіз мокрыйларынан бар, Мұхаммед. Спальныйымыз бұл 3999 моделіміз һәм қазір скидкеде 13 миллион 800-ден. 13 миллион 800. Мынаусы міне. Ана бала сандық пандық бәрі заты бар бұда ішінде. Бір 13 миллион комплектте. 800, 8 есік шкафы. 8 есік. Трюмолары мынандай варианттан. Енді келіп көргенге жетпейді ғой бәрі. Келе берсін, көрсетеміз түріне. Мына бір вариантымыз бар, бұлар мына диван креслолар мысалы вообще зор қилы. Бұлар мысалы офисқа. Магазинлерге, президентский деп айтылады. Офиске қойсаңыз болады, сонда журнальныйларменен. Бұны журнальный пурнальныйменен сіздерге скидкеде 7,5 миллион сом қылып беремін. 7,5 миллионға кішкентай стол ма? Ооба, кішкентай, үлкен екі стол, бәрі соның ішінде 7,5 миллионға соны алса болады. Кімге керек болса, хабарлассын, мощный суммада қылып береміз. Спальняларымыздың көбісіне суммаларын айтпай ақ та, бірақ 3 күндік скидкеде хамме спальняларымыз кірген, Мұхаммед. Келсе болады. Құдай хаммесіне скидка қойылған. Бір жағынан магазиніміз ремонт болып жатқандығы себепті. Оны көрсетіп өттік. Көрсеттіңіз ба? Құдай тайын болады ғой, құдай. Одан даярлап жатырмыз, құдай қаласа, қолдан келгенше. Осындай мощный спальняларымыз бар, енді вообще конкретный өтіп тұрыпты. Кейде мынандай вариантларымыз бар. Ламборджинидің асы жанып тұрғандай болып. Мынаны астана бір екіні көрсетіп өтейік. Бүйтіп қане, бір өзім бір клиенттерге таныстырып өтейін. Бұл Астана екі неміз, спальныйымыз болады. Осындай шейстері бар, полный доводчик тартпадан, трюмосы сондай қилы. И екі мынандай шетінде сондай мынандай шкафы бар. Шифонерлері вообще зор. Міне. Материалы 100% МДФ. Материалы 100% МДФ. Качествосы зор дейсіз, иә? Асты капот механизмі бар. Бұл скидкеде, Мұхаммед. Бұл скидкеде ақырғы болатын жері 10,5 миллион сом, асығып подписчиктер. 10,5 миллион. 10,5 миллион. Шейсті трюмо, екі шет трюмо, шетінде шкафы, екі тумбасы, кроватының асты ашылады, шкафы, куфейні. 10,5 миллион сом, үлгеріп қалың, Ана бала достар. сандық отдельно болады. Сандық отдельно. Ке. Осы спальныйымыз хайтек 10-24 деп айтылады, Мұхаммед. Бұл қазір мүмкін емес скидка бағада. Бұны қазір қара. Ұйқылар айна Сол болады. тұрған тұрысы. Мынандай екі шетінде светильнигі, матекс, оригинал матрасы бәрі менен 12 миллион сомға скидкаға түскен. Алдын алғанлар не қылып жүрмең, бірақ 10 күндік скидка, завод скидка қойып жатыр хамме жерде да. Сол үшін скидкеде арзан болып жатыр, Мұхаммед. Егер осы спальныйдың мына светильнигі керек емес десе, 11,5 миллион болады. Алынады, иә? Ооба. Матрасын King Cove Sleep матрас қоятын болсақ, 10,5 миллион сом болады. Мынандай светильник болмайды. 10,5 миллион сом болады ана матраспенен, һәм светильнигі болмайды. Светильник болып, ана King Cove Sleep матраспен болса егер, 11 миллион сом болады. Матрекс матрасы һәм мынандай светильник болмай қалса, 11,5 миллион, а светильник болып, матрекс матрасымен, жақсы матрасымен аса 12 миллион. 12 миллион. Вариантлар көп, иә? Вариант көп. И тағы осы бонустарымыз ішіне кірілген хаммесіне. Міне. Бонустар, хамме бонустар Жүр. бар. Осы спальныйымыздан бар, Мұхаммед. Қазір скидкеде енді бұлам. Вообще зор бұлам. Скидкеде мына, Мұхаммед, 12 миллион сом. 12 миллион сом. 12 миллион. Вообще зор. 12 миллион сомға енді конкретный. Түрі шкафы, екі тумбы, трюмо, шкафларын көрсет, полный шпон текстура істелінген астыларына қарат. Вообще зор. 12 миллион сом, саны екі дана қалды, Мұхаммед, асығып қалмаса. Екі дана. Екі дана. Ке, Мұхаммед. Мұхаммед, Мұхаммед. Хайтек Истанбул комплектілері скидкеге түсіп жатырыпты. Скидкеге түскенде қалай болып жатырыпты, Мұхаммед? Алло. Шкафам ішінде шейстерам бар, трюмосы бар, стоящий айнасы бар, матекс матрасы бар бұлам да. Егер жағында King Cove Sleep матрас алатын болса, 1 миллион сом арзан жүріп жатыр. Бұл спальныйымыз қазір скидкеге түскен, скидкеге түскенде King of Sleep матрасымен аса 12 миллион сом қылып беріп жатырмыз. Мынаны комплектін. Егер матекс матрасты алса, 13 миллион сом. Матекстің өзінде де гарантия болады, иә? 5 жыл гарантиясын береміз. Қарақалпақстан бойынша доставкалердің ішінде қылып береміз. Rayondan kelasiz va hamma yerdan kelsangiz ham aparib qurib beramiz. Shkaflar ham eng keyingi Turkiya stilda istelingan. Вообще конкретный ishlarida свет leri жанады осындай болып, көрдің ба? Вообще качество сы бомба. Мінекей, осы мына жерлердің бәрін ашып көрсетейік, иә. Мінекей, Көрсет, вакуум болып көрсет, жабылады. Көрсет, о, вакуумный. Мына жақта свет лері бар. Асты мынандай болып ашылады, Мұхаммед. Қысқы киім, жазғы киім. Барлық киім Салып ғой, қоя короче. Міне. Шестері бар. Мінекей, мынау шестері болады, шестері деген бірақ үш Ар жағында стоящий айна бар, сенің бойыңменен тең. Мінекей. Е, ане Қайсы? Стоящий айна Мынау сенің стоящий айнасы бойыңменен мінекей. тең. Біздің бойдан үлкен ба дедім мен. А. Енді трюмо сы, hamma заты бар. Айтып жатпаймын, кинг болып слип матраспен алсақ спальный ды 12 миллион сом. Жаңа матекс оригинал матраспен алсақ 13 миллион сом Қарақалпақстан бойынша доставка сыменен. Ал Матекс асығып қаламыз, деген. Подписчик лер, келдің, үлгерің. Мен інімнің атынан келгендеріңізге бонустарым бар өз алдына. Қараң, бір онам айтып өтейік. Ананы алып жібер қолыңа. Бұл мебельдің өзіне берілетін отырғышы. Мынау. Ал Мұхаммед Нукустың атынан келдік десеңіз, содан біреуін қосып беремін. Адам біреуін қосып береді, сонда екеуі болып кетеді. Екеуі болып кетеді ғой және. Енді сіз ертең тезірек келіп үлгеріп алып қалсаңыз, осы спальный лардың қалеген біреуін. Ар жақта тұрған аяқ киім қойғыштан біреуін алуыңыз мүмкін. Үш адамға қойып береміз, қазір оны көрсетіп өтейік деді. Жүр. Спальный ларымыз келсе көрсете береміз. Цена лары әркімге әм бірдей, әртүрлі емес. Әңгімесін айта берсем, қызық емес болып кетеді дейсің ғой. Сенің бонустарыңды бір қайтара айтып өтейік. Кел. Сенің атыңнан келгендерге осындай ақ свет десе ақ, мебельный десе мебельный, аяқ қойғыш, аяқ киім қойғыш, подставка лерден бірінші келген үш клиентімізге осындайдан береміз. Үшеуі де бізден спальный алу керек. Түсіндің ғой? Бонусты қара, қосымша пупик алып кетеді, осындай аяқ киім салғыш алып кетеді, тағы іштегі тұрған простыня я болмаса көрпе бонусынан алады. Бізден келіп зат алған адамдар бұл жаққа байып кетеді ғой, короче, келіп бір зат алып неше затыменен кететін болады. Ал сол үшін асығып қалу керек. Иә? Бөліп төлеу бәрі жүріп тұрыпты Бөліп ғой. беру ұсулар һәммесі істеп тұрыпты. Жүр, іште де бұл таза мебеліміз келген, оны көрсетіп өтейік. Бюджетный цена да. Отдельно ана бала сандық аламан деушілер болса, мына жерде де бар екен мінекей. Отдельно емес, сен спальный алған клиенттеріміз үшін әкеліп қойыппыз. Бұларды завод бағасында ең арзан бағада. Спальный алғанларға емес мен көбінесе. Ке, Мұхаммеджан. Бұл таза модель спальный ымыз. Цена сы скидка де қазір. Мынау потолок екен, ә? Нық дизайн екен. Көрдің бе? Қандай болды? Трюмо ларына қара, шестеріне қара. Мына шестерам бөлек екен бәрі. Камераны беріп тұр, камераны. Мінекей. Өзім бір клиенттерге обзор ын қылып берейін деп тұр. Үшеуміз һәм ұстай береміз камераны. Үшеуміз һәм ұстай береміз. Трюмо ларына қара. Мынау кірмейді бірақ, мына зат кірмейді, ол отдельно. Міне, мынау трюмо сы. И шестері, алдында отыратын мынандай софасы бар, кроватында. И мынандай қара шкафларым бар. Мынау басқа модель матрасы, иә? Матрас матекстен қойып беріледі ғой. Көрдің бе? Бос құйын екен мінекей. Енді бұның цена сы неше сом деп ойлайсың? Қанша? Ха? 10 миллион ба, қандай? 12 миллион ба? Жоқ. Бұның цена сын подписчик лер пайдалансын. 11 миллион 500 мың сом қылып берейік. 11 миллион 500 мың сом. 11 миллион 500-ге қараңыз. Ортасында затты айтқан екенмін да мен. Қара. Шестері бар, трюмо сы бар, шкафы бар, екі тумбасы бар, и осындай алдында отыратұғын отырғышы бар. Мынандай орам ашылады. Іштеріне. Качество сы зор. Матрасынан жақсы, оригинал матрастан береміз. Суммасы енді 11,5 миллион сом. 11,5 миллион. Ал кімге керек? Бөліп төлеуге де болады бұл. Болады. Енді бөліп беру ұсуларын айтып өтейік бұл жерде. Несие, бәрі бар ғой. Алиф, несиеңізге келіп алсаңыз болады, сол суммамен беріледі. Біздер несиеға пәлен сом, анандайға төлен сом деп айтпаймыз, сол суммамен, айтылған суммамен қылып береміз. Узун несиеға алсаңыз болады, пойми несиеға алсаңыз болады және бір зат несиелердің һәммесіне алсаңыз болады. Егер де доходыңыз, улыўма оборот, пластиктеріңіз жоқ болған жағдайда, ұзатайын деп жатсыз қызыңызға, 2 миллион, 3 миллион жетпей жатқандай болса, кеп паспорт арқылы өзара келісіммен бөліп алуға болады. Оның айлық проценті 8%-дан. Ал соны үлгеріп қалса болады, асығып қалу керек бірақ. Төменде нөмірлер қалдырамыз, лайклардан басасыздар. Достарға жібереміз. Видеомызды жұмақлаймыз. Жұмақлаймыз. Ал кімді күтеміз? Ініме отдельно лайк басамыз, ұқсайтын болса, ұқсайтын жазамыз.